Alisher Navoiy, juda aqlli, bilan bola bo'lgan. U 10 yoshida Sayhun Attoning qishlik kitobini yoddan bilgan. Alisher Navoiy o'zbek tiliga asos solgan. Alisher Navoiy juda aqlli, zirak bola bo'lgan. Bu 10 yoshida Abdulladoni xushtilik kitobini yoddan bilgan. Alisher Navoiy haqda va inson bo'lgan, usulsiz yerlarga suv chiqargan. Alisher Navoiy 60 yil umr ko'rgan, u nihoyatda ko'p kitoblarni yozishga ulgurgan. Uning hamsa asari 5 dostondan iborat. Hamsa kitobi 5 dostondan iborat. Hayratul Abror, Farhod va Shirin, Layli va Majnun, Sappai Sayyor, Sadi Iskandari. Bu asarlar insonlarni yaxshilikka yetaklaydi. Alisher Navoiy xalqparvar inson bo'lgan. U xalq uchun ko'priklar, hammomlar qurdirgan. Hamma darajalar qurdirgan.